Kitob obuna. Qani, ketdik. Go. Gol bosing demak. Agar urolmasam, bosmaysiz. Va gol emas. Hozir. Mana gol. Yana ikkita gol qo'shildi. Bu degani ikkita obuna qo'shildi. Va gol emas. Mayli, mana yoqda turib turay o'zi. Ma. Keyingisi. Ma gol. Yo'q, gol emas. Bilmadim yana ham. Gol emas. Bosinglar, gol. Va uf, shunaqa omadi keladi shu братишка ni. Ana gol. Ko'ryapsizlarmi? Uchta gol urdim, bu degani uchta obuna bosasizlar. Gol. Video cho'zilib ketmadi degan umiddaman. Short solyapman-ku, sababi gol, to'rtta obuna, to'rtta obuna qilasiz va bo'ldi. Obuna bosinglar to'rtta. Video yoniq ekan. Men o'chdim deb o'ylabman. Gol. Bunchalar buni omadi keladi. Ko'ryapsizlarmi? Oddiy shart beringlar, qo'ldan kelganicha bajaraman. Go comment. Hop. Vay. Hop, братишка. Shunaqa omadli ekan. Ana. Mana. Xayr, ish qilib. Ha, bo'pti.